masalasida 4-sektör sektör rahbariga murojaat qildik. Xudo xolasa yaqin kunlarda chiqarib berishamiz dedi. Gulbahor Mayfada tadbirkor bilan shug'ullanaman. Biznesni rivojlantirish bankidan 300 million kredit so'radik. Yaqin kunlarda tezlashtirib chiqarib berishamiz deyapti. Shu masalada kelgandik. Xudo xolasa tez kunda olsak biznesni rivojlantirishga ishlatmoqchi bo'libmiz. Joylarimni kadastrini birgalikda masalasi yechilsin. Shunday. Bu mashhur tuman soliq inspeksiyasi bor.